Ketdi hamma asabini biz o'z bostirib. Boshlandi. To'xta, nomer qo'yib. Ketdik Mirjalol aka anaqaga haydang. Shaxterskiga. Nima qilasan? Ishlaymiz. Ishlaysan? Ha, boshlandi. Бля, мусор конченый. Hoji, So'kmadi. Aytma, man boshdan tushni olaman man. Mirjalga sotmaysizmi? Tamam, qo'yib. Ichsitni gap qilmaysizmi? Yo'q, hey, bilmadim. Lekin bozorda 5 millionga so'radi-da. Bermadim. Yuz bormi? Износ 7 ta bor, 8 ta. Mirjalol aka haydang. Aka kecha chayqab yuruvdi-yu, shunaqa haydang, bosing, bosing, bosing. Endi ja bosib olmang, yetib olamiga. Sen pul ketding ko'rdim. Mikrofonlar pastda shu biratdi-da. Sen kirib ketding ko'rdim deyman. Ha, u noner поведение asab bizni demasdi-yu. Suzchi. Nima yama qo'ygan, ha? O'shani mana boya. Onasini o'zi yomon otvoryapti. Orqanglarda shu chayqab yurgan man bo'lsam kerak. Topsak zo'r bo'ladi. Ketdi. Mirjalga mashinangizga rozi bo'lasiz. Haydayotgan tushirmasangiz ketib qoladi. Yana bitta bosing. Bo'ldi. Ketdik, kiringlar. Parkovka qidiryapman, parkovka yo'q ekan. Je, nimani qo'ysangchi? Nima tutab qoldi o'zi? Qulflab kirarsiz Mirjalol aka. Ha? Qulflab kirarsiz. Bermagansiz-ku. Qanday qulflayman? Tutab qoldi. Tuzatish kerak. Ha, o'zim. Ne chiqmaydi-yu bu. Hello, my friend. Здорово, братанчик. Mana bundan perforatorlarni olamiz. Bu yog'iga kelib turib, altni bossak. Maydalaydi. Bu yoqqa kelib turib, yana bosamiz. Tushyapsizlarmi? Да. Endi. Ha, bu. Borib topshiramiz, pul olamiz. Bular Mirjalol osmonga chiqib ketdiyapsizmi? Mirjalol osmonda. Yerdami? Osmonda. Mirjalol. Manda osmonda sakrab sakrab yuribdilar bor. O'shani aytaman, Mirjalol osmon siz bilasizmi domon? Hozir. Bular boshqaryapti, tezroq tusha qolsin. Qani? Ha, Zborkada hammani hamma narsani ovozi kerak. Nima deysiz, tushunmadim. Zborkada. Mirjalol aka, kechagi mikrofoningiz qani? Telefon o'chdi. Internetimi? Yo'q. Zaryad o'chdi, zaryadchik yo'q. Voy bala. Bu yerda ozgincha ishlaymizda, keyin birinchi o'rinlarni nima ishlar qilsa bo'lardi? Amir Jalol aka. Avtobusda ishlaydi. Avtobusda. O, ana, birinchi marta o'zim ham ishlab ko'raman. Birinchi emas u avtobus 8 mi 7, 4. Yo'q, e. Ha, bo'pti. Birinchi o'rinda nima ishlar bor? Ishlab ko'rsataylik. Shu nima? Xullas, shunaqada shaxtani ishi. Ular ani tilla topishni o'rgat. Tilla bor-u, xayolida. Tilla chiqsin, qarab ko'r. Mana shu Aynan yo'q. Mana mana bu yerda nima bor ekan, ani. Oddiydan ko'ra tilla ko'proq pul beradi. Shuni ham aytib qo'yaylik. Yana nima edi? Olmosga o'xshagan narsa bor-u mana. Mana bu yerda bor ekan. Ketopman. Mana bu yerda agar adashmasam kumushmi nimadir bor ekan mana bu yerda. Ketopman. Qani o'ng tarafda mana bu yerda ikkita narsa bor bu yerda. Mana nariyoqqa o'tib kelaman. Qarab ko'r, oltin bo'lsa yetarsan. Endi keyin birovni onasidan suv tushmasin, yangi turib turib. Ban nimadirlar bo'lib ketadi. Nima? Ha. Yangi kirib olgan bolalar suv tushmasin deyman. Bekordan bekor nima oladi? O'zi mikrofon 5-leveldan ochiladi. Shunisi ham bor. Kelsanglar bandamiz bor, Red Tigers degan, o'shanga qo'shamiz. Promokodni endi olamiz, xudo xolasa. Nomi o'zgaradi. Red Tigers bo'lmaydi, nomi o'zgaradi. Nomi o'zgaradi. Hozirchalik nomi shu, vaqtinchalik. Ha. Manimcha Nikev qo'ysa kerak. Nikevmi? Da. Yo'q, lekin mana bu yoqqa qarab kelaychi. Chiqishdi, bular tilla. Chiqmayapti. Bugungi Bular sariq bo'lib turadi. Shaxtadan shuni aniq qilamiz. Mirzalarga ketdik. Sariq bo'lib turadi, tilla chiqsa. Ha, eng qizig'i mana mashinam tutyapti. Yana boshqa ishda ishlashni o'rgatamiz. Mirjalol aka ketdik. Tez zadanasi ham bor buni. Agar 5000 kilo nima yig'sa, Donating tanga oltin beradi. nima beradi? Yo, oltin nima beradi? Olmazning kilki. 1000 ta yig'sa donating tanga beradi. Donating tangani tez sotsanglar bo'ladi, pulga aylantirsanglar bo'ladi. Bossanglar, mana bossanglar. Mana shu yerda ko'rsatgan bo'ladi, mana zadание deb yozib qo'ygan bo'ladi. Mana shu yerda Vanni bilet. Pastda hammasi qilib bo'lingan. Keyin mana bu yerda personajga o'tsanglar, dokumentni, litsenziyalarni ko'rsatadi. Mana mana pasportda bu yerda военный билет есть. Sizlar uni mana bunaqa задания lar bajarib, донатный tanga yig'ib olasizlar. 174 ta turadi. Mirjalol aka gapirmayaptilar. Mana bu bizani boy брат imiz. Hech kimda pul yo'q bo'lsa ham mana shu брат da pul bo'ladi. Ahmad kilki anavi bilan urib o'ldiraman. Perforator. Qo'limni olganimni ko'rdingmi? Да, да. Porlatib biz tashma. Короче, onlayn o'ynash bilmaganman-da. Anavi nimami perforatorni olib turib, devordagi nimalarga borib turib, mana shunaqa anavi perforatorni o'zimcha qilib olib turib nimadirlar qilganman. Avtobusda ishlaymiz hozir. Ha, birinchi уровень li ish ko'rsatishimiz kerak biza. Ey. Endi avtobus ham to'rtinchi уровень da. Ha, birinchi уровень li ko'rsataylik. Birinchi уровень li ish. Anaqaga boramiz. Лесопилка bor. Ishga boramiz. Ana kiradigan joyini ham ko'rsatib ketamiz. O'tiringlar, ketdik. To'xtang. O'tiring, ketdik. Ha, bo'ldi. Hadi. Man sekin yuraman, lekin Mirjalkani olsam bo'lardi. Ha, anaqa erkak berib ko'rsata olish shunaqa xattalik. Ha, haydarkanlar Mirjalol aka. Xullas, ana bitta arzamasda. Tam чемодан ustiga bosasizlar, мышка ni o'ng tarafini. O'sha yerdan chiqazadi. Haydang. Hamma joylarni o'rgat, права olgan joyi ko'rsat. O'sha yerga boriladi. Kirib olib turib. Nima nima qilamiz? Necha qilamizmi? Nech au. Ha? Shu nima qilish o'yla? Videoni pauza qilgin. Borib keyin davom ettiramiz. Endi bizni bu yoqda tutayapmizda. Damas ko'rdingizmi Mirjalol aka? Olamiz. Man bilmayman. Lekin men aniq Damas olaman. Jiguliga o'xshatib yasataman buni. Ya bila hozir ko'rgan Damasni. Svetoforda to'xtaydi, sizlar faqat. To'xtamsizlar faqat bo'ladi. 100 rubl bo'ladi. Mashinaga qarab emas, levelga qarab. Ha? Ha, keyin kirib olib turib Gitlerga gapirib o'tirmanglar ruslarni oldida. Ban yeb ketasizlar. Ha, men gapirdim, video YouTube'da blok bo'lmasa bo'lmaydi. Kesasan, mana bu. Hayda. Hayda Mirjalolga voy. Mana shu yerga kelib kirsanglar. Uyini olib qo'yazam. Damasinimi? Da. Damas ishoni Mirjalolga oxirida rosa ko'p chiqadi. Работа zavodda ishlashinglar mumkin, shaxtada ishlashinglar mumkin. Лесопилка bor, fermer Zavodda ishlamaylar. Eng kam pul beradigan ish zavod. Kuryer bor. Mana yo'l to'g'rilashda ham ishlasanglar bo'ladi. Faqat ikkinchi yo'lda. Задания si ham bor. Keyin avtobusga o'tib olsanglar, 4-yo'l borib, avtobus ham yaxshi beradi. Keyin meni endi уровень im katta bo'lgani uchun hozir taksist bor, hammasi ochilgan почти. Mana mexanik bor, 8-yo'ldan kirib olsanglar, zo'r pul topasizlar. Kuniga 100 ga Kirsanglar. 200 ga. Kirsanglar, нормальный soqqadan beramiz. Men beraman. Da, beramiz. Ha, pilot bo'lib olsanglar 25-yil bo'lib, zo'r pul topasizlar, ham keys ham beradi ishlar. Mashinist beradi mana ikkita keys. Дальнобой beradi. Mana bu Pierce beradi. Ham tonirovщикka kirib olsanglar ham bo'ladi, faqat egasi bilan gaplashishinglar kerak. Unga pul ham to'lashinglar kerak. Aytma, Mirjalolga orqada mexanik turibdi, tuzatib yuboraylik. Biz hozir lesopilkaga borib ishlaymiz. Tuzatinglar. Man o'tiray. Tuzatmaydi. O'tiram yonimga. Hozir. Написано. Dachi hali. Admin qilib tursak. Kim, братан? Qayertasida? Shunda svetoforda turibmiz passaj oldida. Keyin agar Ne mabodo uchun? bilmasanglar, mana buni bossanglar, kartada sizlarga anaqa beradi, birinchi uровеньdan metga beradi. U любой ishga beradi. O'sha ish tanlab turib bossanglar. O'tiring, mexanikka borib kelamiz Mirjalol aka. Afga. Men bitta ishga kiraman, lekin ikkinchi ishga kirmayapti. Chunki maksimal 3 ta ishim bor. Ikkita ishdan уже bo'shab oldim. Boshqatdan bo'sha hammasidan bo'shab turib keyin anaqa yo'q. Zaynab qildi. Подождите немного deyapti. Ha, demak ishing ko'payib ketgan boshqa ish. Ha. Shaxtada работani tugatdingmi? Да, да. Ishlab bo'lmas ekan. Kirsa bo'ladi nima? Nimadir qilinayotgan ekan lesopilka. Man o'sha yoqqa borib turib turish kerak lesopilkaga, iymi? Bugungi videomiz shundan iborat edi. Xudo xohlasa hali kechki payt stream yoqamiz, aktiv bo'lib tursanglar.